Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan mamlakatimizda salomatlik sayillari oyligi e'lon qilingan edi. Oylik doirasida jami 208 ta tuman va shaharda 300 nafarga yaqin malakali mutaxassislar, 17,5 ming nafar tibbiy brigada va 175 ming nafardan ziyod mahalliy tibbiyot xodimlari ishtirokida ko'riklar, screening dasturlari va sog'lomlashtirish tadbirlari o'tkazish rejalashtirilgan. Muxbirlarimiz hududlarda boshlangan oylik tadbirlardan xabar beradi. Salomatlik sayillari oyligi bugun Mirzo Ulug'bek tumanida ham start oldi. Tumandagi 7-chi son oilaviy poliklinikada respublika ixtisoslashtirilgan tibbiyot markazlarining yetakchi mutaxassislari ishtirokida hudud aholisi uchun bepul tibbiy ko'riklar tashkil etildi. Respublika ixtisoslashtirilgan markazlardan 23-tadan ortiq tor soha mutaxassislari kelib, skrining dasturlari bo'yicha 2 yoshdan 10 yoshgacha bo'lgan bolalarimizda gelmintozga skrining o'tkazilmoqda. 3 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalarimiz orasida 10 ta gematologik skrining o'tkazilmoqda. 40 yoshdan yuqori bo'lgan fuqarolarimizda yuqumli kasalliklarga ega bo'lmagan kasalliklar bo'yicha skrining o'tkazilmoqda va 35 yoshdan yuqori ayollarimizga onkologik skrining o'tkazilmoqda. Oylikni har bir hududda 2 bosqichda o'tkazish rejalashtirilgan. Birinchi bosqichda aholi ommaviy tibbiy ko'riklarga jalb etilsa, ikkinchi bosqichda yuqori texnologik tibbiy yordamga muhtoj fuqarolarda zarur amaliyotlar bajariladi. Tashkil etilgan tadbirda chuqurlashtirilgan tibbiy tekshiruvlardan o'tib, kasallik aniqlangan bemorlarga ambulator muolajalar bo'yicha tavsiyalar hamda statsionar davolanish uchun yo'llamalar berildi. Qizim bilan nevaram bilan keldik mana. Yaxshi mutaxassislar tashkil etilgan, barcha ko'riklardan o'tib, o'zimizni tibbiy madaniyatimiz oshirib, sog'lig'imizni tiklashga kerak bo'lsa mana dori-darmonlar berishyapti. Bu juda ham yaxshi deb o'ylayman. Shahrim bor, davleniyam baland. Shu davolanibman, 8 kundan beri yotibman. Juda ham yaxshi qarashyapti. Doktorlar ham yaxshi. Aytadi-yu, kasalga shirin gap bo'lsa ham tuzalib ketadi. Juda shirin so'z. Dorilar ham tekin, mana hamma narsani bepul tekin qilishyapti. Juda ham yaxshi muolajalar olamiz. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan yurtdoshlarimizga sifatli tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida o'tkazilayotgan salomatlik sayillari hududlarda davom etmoqda. O'zbekistonning yetakchi ilmiy markazlaridan malakali endokrinolog, mammolog, kardio va neyroxirurglar aholini ommaviy tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun Nukusga yetib keldi. Bu prezidentimizning maxsus farmoyishi bo'lib, bu yerda 7 mingdan ortiq odam yig'ildi. Ular asosan chuqur tekshiruvga va noyob operatsiyalarga muhtoj bo'lgan bemorlar. Ular orasida Qoraqalpog'istonning olis qishloqlarida yashaydiganlari ham bor. Prezidentimizga, yelbashimizga rahmet. Usunda shariatlarni tug'zib, xalqning muhtojligini bitkirib, men hozir bir qancha xalqlar jinalib, hamma ko'rgan o'tibdir. O'zim ham jan ekaga tushdim, hozir endi ko'zim bo'yicha ko'rinayman. Bularning bari bepul bo'libdi. Usunda yelimiz tinch bo'lsin, xalqimiz tinch bo'lsin, yelimiz abad bo'lsin. Tibbiy ko'rikdan so'ng bemor kasalligining tashxisi asosida keyingi choralar ko'riladi. Agar operatsiya zarur bo'lsa, bemor darhol jarrohlik stoliga yuboriladi. Birinchi kunning o'zidayoq Nukus shahridagi tibbiyot muassasalarida 17 nafar bemor bepul operatsiya qilindi. Tekshiruvlar natijasida yuqori texnologiyali jarrohlik amaliyotiga muhtojlar ham aniqlandi. Ularga Toshkentdagi ixtisoslashtirilgan yetakchi klinikalarda ham davlat hisobidan yordam ko'rsatiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasiga 20dan ortiq tor mutaxassislar aholi uchun tibbiy xizmat ko'rsatish uchun yetib keldik. Asosiy maqsadimiz shu aholi orasida kasalliklarni erta aniqlash, kasalliklarni oldini olish, yordamga muhtoj aholi qatlamlariga davlat hisobidan kafolatlangan tibbiy yordamni tashkil etish. 35 nafar yoshi kattalar yuqori amaliyot, jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish maqsadida mutlaqo bepul davlat hisobidan Toshkent shahriga yo'llanma berildi. Tibbiy ko'rikka kelganlarning aksariyati yuqori malakali maslahat olishni so'rashdi. Ayrim hollarda fan doktorlari bilan muloqotlar soatlab davom etdi. Albatta, bundan aholi mamnun bo'ldi. Ma'lumot o'rnida Toshkentdagi yetakchi ilmiy tadqiqot institutlari mutaxassislari ishtirokidagi mazkur tibbiy ko'rik Qoraqalpog'istonda 1 oydan ziyodroq davom etadi.